Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Quvonchbek Gamer. Do'stlar, bugun sizlar bilan qishloqcha topishni o'rganamiz. Qani bo'lmasam ketdi. Do'stlar, birinchi bo'lib mana shu yerga Noviy merga bosib olamiz. Keyin bosib olganimizdan keyin mana buni bosib olamiz. Keyin mana bu yerga robot deb yozib olamiz. Keyin bosganimizdan keyin mana shu yerga qishloqcha chiqarib beradi. Do'stlar, shu yerdan o'tganimizdan keyin oldinda biz yana bitta qishloqcha chiqarib beradi. Mana. Do'stlar. Do'stlar, endi keyingi qishloqchaga o'tamiz. Do'stlar, keyingi qishloqchani mana shu yerga Mimi deb yozib olamiz. Va Создать merni bosganimizdan keyin mana shu yerga bitta qishloqcha chiqarib beradi. Faqat shu qishloqcha. Keyingisini ko'rsatishimizdan oldin videoga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Chiqamizda endi keyingisi mana shu yerga bosib olib 13, 12, 12 ni terib olganimizdan keyin Создать merni bosib olamiz. Создать merni bosganimizdan keyin shu yerdan sal yurganimizdan keyin o'sha yerda bitta qishloqcha paydo bo'lgan bo'ladi. Manaki do'stlar, faqatgina ekin-tekini ko'p ekan. Do'stlar, bu uylar bir-biriga qo'shilib ketgan. Manaki mana shu uyga kirganimizdan keyin mana kirib ham olyapmiz. Bu yerga qaraganimizdan keyin bu yerga qo'yilgan bo'ladi. Keyingisi esa chiqib olamiz. Do'stlar, miyamga kelmayapti. Hozir o'ylab olay, keyin videoni yoqaman. Do'stlar, o'ylab ham oldim. Keyingisi Hero Sam. Hero Sam. Endi paydo bo'lishni bosamiz va ko'rishimiz kerak. Mana shu yerlardan bitta qishloqcha chiqarib berish kerak edi. Manaki do'stlar, chiqarib ham berdi. Mana do'stlar, mana shu esa do'stlar, keyingisiga hozir chiqqanimizdan keyin aytaman. Mana chiqib ham oldim. Keyingisini esa Marabel deb yozib olishimiz kerak. Marabel. Oxiriga ikkitali bo'lishi kerak. Mana do'stlar, bosib ham oldik. Mana. Mana do'stlar. Manaki do'stlar. Mana bu xuddi kompotning o'yiga o'xshaydi. Sandiq ichida ikkita temir, bitta olmoslari, kirka, bosh kiyimlar bor ekan. Do'stlar, mana shu yerlarda vyujuaniya qilsa bo'ladi. Endi chiqib olamiz. Mana qudug'i ham bor. Qudug'i teparoqda joylashgan. Bu yerga faqat kerakchiga o'tib o'tsa bo'ladi, chiqsa. Do'stlar, bonus sifatida yana bittagina o'yinni ko'rsataman. Keyingisiga 63, yo'q, 63 emas, 65 603 deb yozib olamiz va создать mirni bosamiz. Manaki do'stlar, qishloqchani ham chiqarib berdi. Mana buning ham qudug'i teparoqda joylashgan bo'ladi. Mana faqat bitta aybi suvning ichida joylashgan. Do'stlar, videoga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Do'stlar, yana 5 ta videodan keyin horror o'yinini o'ynaymiz. Mana do'stlar, ichiga qaraganimizdan keyin obsidian, keyin olma, keyin bular ham chiqib beradi. Mana do'stlar. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Quvonchbek Gamer kanali bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Do'stlar, yana bir marta eslataman. 5 ta videodan keyin Granny degan o'yinini o'ynaymiz. Qani bo'lmasam hammaga xayr. Do'stlar, shu videoda 3 ta like yiqqandan keyin ikkinchi qismini chiqaraman.